Aka ukalar, tamponi muxlislariga yigitisi yoshiga to'lib, tulab chiqdi-da, endi paytlarda yaxmas bo'ldi. Hali bir minut umrida cho'qishmagan xo'roz mana shu. Galimi umuman cho'qishmagan xo'roz. Xohlasalang, oyog'ini ko'rmasdan tavakkalga savdo qilaman desanglar ham savdo bo'laveradi. Yo'q, tepishtirib bering desalar, tepishtirib oyog'ini ko'rsatib turib narx aytamiz, aka ukalar. Kim 4 kilo 700, 4 kilo 800. Oyog'ini ko'rmasdan tavakkaliga mana 250 dollar bo'lsa beramiz. Biz oyog'ini ko'rgandan keyin ag'iga yuruv kaltaga qarab narx aytiladi. Может быть, 250 dollarga arzimas. Может быть, minglikdir. Bu sizni bizga, manga ham qorong'u, hali umuman tepishmaganman. Haqqida qolib ketganimda tulab chiqqanicha olib keldim. Bu yozi bilan o'ynaydigan xo'rozlar bag'i tulamaydi.